Assalomu alaykum, hurmatli studentlar. Biz siz bilan ilgarigi safar parashoklar haqida gap yuritgan edik. Parashoklarga bo'lgan umumiy talablar, ularning afzallik, kamchilik tomonlari ustida, ulardan tashqari parashokning tarkibiga kiruvchi moddalarni ta'rifi, shu bilan birga parashoklarni umumiy tayyorlash qoidalari ustida gap yuritgan edik. Bugungi mavzuimiz parashoklarni turli yo'llar bilan tarkibiga kiruvchi har xil moddalarning fizikaviy, kimyoviy xususiyatlarini hisobga olgan holda shu parashoklarni xususiy tayyorlash texnologiyasi ustida gap yuritamiz. Hozir aytganimizdek, parashoklarning tarkibiga o'zlarini fizikaviy jihatlaridan turli tuman bo'lgan dorivor moddalar kirishi mumkin. Jumladan quruq moddalar, suyuq moddalar, quruq shunga o'xshash moddalarimizni biz juda ko'p uchratamiz. Bularni hozir men birma-bir sanab o'tmaydi, to'g'ridan-to'g'ri konkret ravishda ma'lum bir retseptlar asosida sizga shularni ham yozib, ham shularni texnologiyasini gapirib yasam. Birinchidan ana sizga havola qiladigan retseptimiz parashoklarni tayyorlashdagi qiyinchilik bilan maydalanadigan moddalar kirsa qanday yo'l yo'ruq tutishimiz kerak. Qiyinchilik bilan maydalanadigan parashoklar deganimizda ana retsept sizga ko'rinib turibdi. Biz qanday moddalarni tushunishimiz kerak. Bu moddalar odat bo'yicha gidrofob moddalarga kiradi. Oddiy parashoklarga o'xshash, demoqchimanki boshqa parashoklarga o'xshash, buni maydalagan vaqtingizda havonchada o'z-o'zidan kristallarga bo'linib, keyin maydalanib, boshqa moddalar bilan aralashib ketavermaydi. Buni o'ziga xos tayyorlash xususiyatlari bor. Bu moddalar asosan turli organik erituvchilarda yaxshi eriydi. Shuning uchun bulardan biz foydalanib, bu xususiyatlardan foydalanib, organik erituvchilarni bir necha tomchisida eritib olamizda, so'ng qolgan parashoklarni qo'shamiz. Mana jumladan hozirgi retseptni qarasak, retsepti kamfari 0,1 gram, saxari 0,2 gram, missefiat pulviz, dentortaliz dozis nomerim 6. Signa inharta parafinata. Ana shu yozilgan kamfaramiz bu qiyinchilik bilan maydalanadigan parashoklarga kiradi. Xuddi shu kamfara sifatida biz mentolni, fenil salisilatni, timolni ham ko'rsatishimiz mumkin. Mana qarangga, mana shu retseptda kamfara yozilibdi qand bilan birga. Har ikkovini to'g'ridan-to'g'ri ilgarigi tayyorlash qoidasiga asosan tayyorlaydigan bo'lsak, bu holatda biz parashokka aylantira olmaymiz. Juda ham parashokka aylantirishimiz qiyin. Sizga ma'lum, ilgari sizga gapirib o'tgandik, dorixonaga kelgan moddalar turli holatda, katta yirik kristal holatda yoki bo'lmasa bo'lak-bo'lak holatda bo'lishi mumkin, amorf holatda bo'lishi mumkin. Lekin ishlatishdan oldin biz ularni ma'lum darajada maydalab olishimiz shart. Xuddi shunga o'xshash mana kamfarani tarkibiga kiradigan hozirgi qantimiz bo'ladigan bo'lsa, qantni ham ko'pincha oldindan maydalab qo'yiladi. Qant deganda biz haligi bo'lak-bo'lak qantni tushunmaymiz. Bu yerda asosan siz shakarni ko'z oldingizga keltirishingiz kerak. Mana shu retseptni tayyorlashlik uchun nima qilamiz endi? Kamfarani xovonchaga solib, 4-5 tomchi 90%lik spirt bilan maydalab olamiz, aralashtiramiz. Natijada spirtda kamfara eriydi. Erigandan keyin
biraz aralaştırıp duruşumuz neticesi de erituvchimiz, yani bu yerde spiritimiz uçup ketedi. Uçup ketişi neticesi de haligi erigen kanfaranın mayda zerreçeleri endi o'sha mayda holatcha qolaveradi. Bu endi yana yiriklashib, qayta yiriklashib qolmaydi. O'shaning uchun qandni endi biz qo'shishimiz bu kanfaraning ustiga juda osonlikcha bo'ladi. Kanfaraga yozilgan retseptda ko'rsatilgan qandni olib 1-2 marotaba bo'lgan holatda solib, aralashtirib bir xil sochiluvchan massa holiga kelgunga qadar yaxshilab aralashtiramiz. Endi bu yerda yana bir narsani aytib ketish mumkinki, ayrim mana shu kanfaraga o'xshagan moddalarni kristallik qo'shimcha yordamchi moddalar bilan aralashtirganda ularni dispergirlash xususiyatidan foydalanib erituvchisiz ham bu narsani amalga oshirishimiz mumkin. Xuddi shu holatda biz buni ikkinchi tayyorlash yo'lini ham ko'rsatishimiz mumkin. Ikkinchi tayyorlash yo'li uchun kanfarani ustiga shakarni kristallik holatidagisini olamiz-da, maydalamaganini olib turib kanfara bilan birga sekin asta aralashtirib boramiz. Shu yerda shakarni kristallik qattiq holatdagilari kanfarani ezishga, uni maydalashga yordam beradi. Ana shunday qilib ham biz mana shu haligi retseptdagi ko'rsatilgan qandimizni demak shu kristallik holatda bemalol olishimiz mumkin ekan. Mana buni ham sizlar albatta hisobga olishingiz kerak. Endi tayyor bo'lgan parashokni mana shu tiplik moddalar kirgan parashoklarni biz kanfarani uchuvchanlik xususiyatini hisobga olgan holatda pergament qog'oziga o'rab berishimiz kerak. Mana retseptda ham bu haqda yozib qo'yilibdi. In harta parafinatta yoki parafinlangan yoki pergament yoki bo'lmasam mumlangan qog'ozlarda berish kerak. Sabab kanfara uchuvchan. Ana shuni hisobga olamiz. Xo'sh, bundan keyingi retseptimiz tuzg'uvchi moddalarga xos bo'lgan parashoklarni tayyorlash. Mana sizga bu yerda ikkinchi retseptni havola qilmoqchiman. Mana bu ikkinchi retseptimiz bo'yicha xo'sh, retseptni tarkibiga kiruvchi magneziy oksidi 0,3 gram, bismuti subnitratis 0,2 gram, misse fiat pulvis dentur talis dozis nomerim 6 ham signal belgilang. Mana bu parashogimizni tarkibiga kiradigan moddani fizikaviy xususiyatlarini qarab chiqsak, magneziy oksid bu yengil, tuzg'uvchan parashoklarga kiradi o'zining xususiyati bilan. Mana shunga ko'ra biz endi qanday yo'l tutishimiz kerak? Bu yerdagi miqdori jihatidan bular bir-biridan kam farq qiladi. Uni ustiga har ikki moddamiz ham umumiy ro'yxatdagi moddalar. Ya'ni terapevtik ta'siri jihatidan ham bular bir-biridan juda ham haligi zaharli tomonlaridan farq qilmaydi. Shuning uchun bu yerda faqatgina shu to'zg'uvchanlik xususiyatlarini olishga to'g'ri keladi. Shunday ekan, biz birinchi navbatda xovonchamizga o'zining fizikaviy xususiyati bo'yicha aralashtirgan vaqtimizda yoki maydalagan vaqtimizda to'zg'imaydigan moddani, ya'ni vismut subnitratni solishimiz kerak. Uni oldin sekin maydalab olamiz. Maydalangan vismut subnitratga sekin asta, juda ham asta aralashtirish bilan birga magneziy oksid qo'shiladi.
Parashoyni bir xil holat bugunga qadar aralashtirib boramiz. So'ng tayyor parashoyni 6 qismga bo'lib, har bir parashoyni yarim gramdan tortib beramiz. Bundan keyingi retseptimiz bo'yovchi moddalar bilan parashoklarni tayyorlash. Mana bu bo'yovchi moddalar bilan parashoklarni tayyorlashga quyidagi retseptni misol qilib keltirsak bo'ladi. Mana bu yerda metileniy seruleyi 0,1 gramdan, kinini gidroxloridi 0,3 gramdan, misse fiat pulviz, dentur talis dozis номером 10. In capsulis gelatinosis ham belgilang, ya'ni signa so'zi yozilgan. Mana bu yerda bo'yovchi moddalar bilan parashoklarni tayyorlashda nimani hisobga olishimiz kerak? Nima uchun buni ham alohida retsept sifatida alohida tayyorlash o'ziga xos qoidasini bermoqchimiz. Bo'yovchi moddalardan yana nimalarni bilamiz? Bo'yovchi moddalardan mana shu tarkibiga kiruvchi moddalar: metilen ko'ki, akrihin, riboflavin, bir qancha rangi ega bo'lgan vitaminlarimiz va shunga o'xshashlar kiradi. Bo'yovchi moddalarimizni o'ziga xos tayyorlash xususiyatini berishdan maqsad shundan iboratki, bu moddalarimiz birinchidan xovonchani bo'yab qo'yadi devorlarini. Ikkinchidan bo'yovchi moddalar mana o'zingiz ko'rib turibsiz shu retseptingiz bo'yicha kiningga nisbatan 3 barobar kamroq yozilgan. Demak, bu ta'sir jihatidan o'ziga xos nisbatan kamroq yoziladigan moddalar. Shunday ekan, birinchi navbatda buni xovonchaga soladigan bo'lsak, yo'qolish ham ko'proq bo'ladi. Undan tashqari bo'yalgan xovonchani devorlarini yuvish ancha qiyinchilik tug'diradi. Undan tashqari bu xovoncha dastasini ham bosh qismiga aralashtirgan joylarimizga yopishib qoladi. Bulardan tashqari yana bemor o'zi bilan olib yurgan vaqtda, mana buni ustida yana ikki og'iz keyin gaplashamiz, olib yurgan vaqtda to'kilishi, sochilishi bor, kiyimni bo'yab qo'yish ehtimoli bor, ichgan vaqtda og'izni bo'yab qo'yish ehtimollari bor, ichayotganda to'kilsa yana noxush holatlarni bemor tomonidan chaqirilishi mumkin. Shuning uchun bularni o'ziga xos tayyorlash texnologiyasi borki, bu quyidagidan iborat. Bu retseptni tarkibiga kiruvchi xinin bo'lsin, mana doskada ko'rib turibsiz, yoki boshqa bo'yovchi modda bo'lmasin, bularni baribir avvalo shu rangsiz moddani biz bittami, ikkitami, undan ko'pmi rangsiz moddani xovonchaga solib aralashtirib olamiz. Aralashtirib bo'lganimizdan keyin uni taxminan yarimini qog'ozga, toza oq kapsulamizga olib qo'yamizda, qolgan xovonchadagi yarim rangsiz moddani ustiga bo'yovchi moddamizni solamiz. Uni ustiga qog'ozga olib qo'yilgan, haligi hozirgina tayyorlab qog'ozga olib qo'yilgan taxminan yarimicha bo'lgan rangsiz parashokni solamiz. Shunday qilib 3 qavatni hosil qildik. Birinchi qavat rangsiz modda, ikkinchi qavat rangli modda bo'ldi, ham uchinchi qavat u rangsiz modda bo'ldi. Ana endi sekin asta aralashtira boramiz. Aralashtirishni shu holatgacha davom ettiramizki, shu aralashmamiz xovonchamizdagi bo'lgan parashogimiz bir xil rangga kelgunga qadar. Bir xil rangga kelishi, demak shu parashogimizni bir xil holatda aralashganiga, ya'ni metilen ko'ki bilan kininni bir xil holatga kelganidan dalolat beradi. Mana bu yerda juda yaxshigina misol bo'ldiki, bu misolimizda
yazıp koyulupta şu narsa ki incapsulus gelatinosis yani gelatin şülelerde birin dilip yazılıpta. Şu münasebet bilen bu gelatin kapsulası nime? Nime uçun hizmet kılış hakkı diyem iki ağız sizge düşünce biri utmakçıman. Gelatine kapsulaları bu gelatinden tazalengen, cüde taza, medisinada işletiş uçun ruhsat etilgen gelatin bilen köpünce gilsirinli aralaşmasından tayarlanan. Gelatin kapsulaları bir küçük rağ gılaf. Kapaklık, kattık, uy şeraiti de. Lekin kişi tanesi de 37 gradiste bu aşkazanda eriydigen gılapça. Bunge adatta 0,1 gramdan ta 1,5 gram geçe maddelerini joylash mümkün. Bötte ularını haligi joylanadigen hacimini hisobga olgan halde bu jelatin kapsulaları ya ki bu masam, krakmal ablatkaları deyiladi, oblati amilatseyiz, oblati amilatseyiz, krakmaldan yasalgan gılapçalar birinci numardan yettinci numargacha belgilenedi. Ana şu rakamlariga ko'ra joylanadigan moddalarning miqdori ko'rsatilgan jadvaldan foydalanamiz. Xo'sh, bu jelatina ya ki krakmal kapsulaları şunday qilib nimaya xizmat qilar ekan? Bu boyovchi moddalarni joylash uchun xizmat qilar ekan. Ya'ni parashok holatda kapsulada bersak to'kilib, chochilishlikdan saqlar ekan. Bu qopqoqli bo'lganligi uchun bu g'ilobga joylaymiz. Joylaganimizdan keyin qopqoqni bekitamiz. Shuningdan bemalol kasalga berib yuboramiz. Biz ham xotirjam uyiga şu bemor dorini to'kmasdan chochmasdan olib ketdi. Uni ustiga bu g'ilobchadagi dorini ya'ni jelatina kapsulaga solingan yoki krakmal ablatkasiga solingan dorini ochmasdan endi qopqog'ini ochmasdan turib suv bilan yutishi kerak bo'ladi. Bo'yovchi moddalarimizni xususiyatlaridan yana bittasi shundan iboratki, bular o'z nomi bilan bo'yovchi deyilyapti, chochilsa butun kiyimlarni rangi bo'yab qo'yishi mumkin. Ana buni ham oldini olinadi. Buni ham oldini olgan bo'lamiz. Undan tashqari, mana bu kapsulalarimizni yana bitta chiroyli xususiyati bor. U ham bo'lsa, bu kapsulalarga ma'lum ishlov berish natijasida uni zavod, fabrikalarda tayyorlab berishadi bizga, dorixonalarimizga tayyor holatda keladi bular. Buni metilselyuloza, umuman selyulozaning turli hosilalari bilan yupqa, parda hosil qilish natijasida bu jelatin kapsulalarini oshqozonda emas, balki o'tda erimasdan turib ichakda eruvchan holatiga ham keltirib beriladi. Shunday qilib biz yana bir narsaga erishar ekanmiz. Beradigan dorivor moddalarimizni oshqozonni o'zida emas, balki ichakda ta'sir qilishi, ya'ni uni biz oldindan ko'ra bila turib kerakli joyga yuborish imkoniyatiga ega ekanmiz. İçeride tasir kıladigan maddelerini köpçilikleri adet boyunca şu türlü içek keselliklerini kozgatıcı mikroblar, batsillalar, ana uşalarga, bakteriyalarga karşı buladigan doğru maddeler. Bular birinciden uşayarga barıp uzun tasirini kursatadı. Aşkazanda parçalanmagandan keyin onu aşkazanın şirası oshqozondagi bo'ladigan fermentlar ham bularga ta'sir ko'rsatmaydi. Bundan tashqari kezi kelganda shu narsani aytib o'tmoqchimanki, nafaqat bu jelatin kapsulalarga quruq moddalarni joylash mumkin. Bularga suyuq, quyuq moddalarni, moysimon moddalarni ham joylash mumkin. Bular uchun maxsus shu haligi kapsulalarimiz tayyor holatda dorixonalarimizga keladi.
Endi hali etib o'tdik, qopqog'i bilan bekitamiz. Qopqog' bilan bekitganda uni ochilib ketmasligi uchun qopqog'ni ichki tomonini yopishimizdan oldin, ya'ni dorini tek qismiga joylab, kapsulani tek qismiga joylaganimizdan keyin qopqog'ini yopishdan oldin qopqog'ni ichki tomonini ozgina suv bilan ko'llab, undan keyin bekitamiz. Shuning natijasida qopqog'imiz chiroyli bo'lib tak qismiga yopishib qoladi va dorini to'kilishidan asraydi. Bundan keyingi retseptimiz 4-chi retseptni keltirmoqchiman. Bu 4-chi retseptda dorixonalarimizda parashoylarni zaharli va kuchli ta'sir qiluvchi moddalardan tayyorlash ustida gap boradi. Mana bu yerda hozir retseptni bir yozib ko'rib chiqaylik. Shu retseptni yozib ko'rib chiqaylik. Retsepti. Atropin sulfat. Atropin sulfat 5 dl. Qand 0.25 dan. Misfer pulvis dentortalis dozes nomerim nechta ekan? 10 ta ekan. Ha? Belgilang deb qo'yilibdi. Men umuman bu retseptni texnologiyasiga o'tishdan oldin sizga bir ozgina bo'lsa ham shu zaharlik moddalar ustida biroz to'xtalib o'tmoqchiman. Zaharli va kuchli ta'sir etuvchi moddalar. Mana shu retseptimizni o'zidan ko'rinib turibdiki, bitta zaharli moddamiz atropin haqida gap ketayotgan bo'lsa, 5 dl, ya'ni 1 gramni 10 mingdan 5 bo'lagi. Qarang, qanchalik kichik dozalarda berilar ekan. Juda nihoyatda kichik. Ya'ni kuchli ta'sir etuvchi moddalar 1 gramni 100dan 1 bo'lagida beriladigan bo'lsa, 1000dan 1 bo'lagida beriladigan bo'lsa, endi mana bu zaharli moddalarimiz 1000dan 1 bo'lak, 10000dan 1 bo'lak, hatto undan ham kichkina dozalarda buyurilishi mumkin. Ko'rdingizmi? Buni oddiy bizni dorixonadagi qo'l tarozlarimizda tortish imkoniyati yo'q. Buning uchun analitik tarozlar kerak. Sizga ma'lum, analitik tarozlar dorixonada deyarli ishlatilmaydi. Unda ishlab tortib beradigan bo'lsak, biz bu beriladigan dorilarni juda tayyorlashimiz uchun vaqtimiz juda ko'p ketib qoladi. Ana shuning uchun buni tayyorlashi ustida qanaqangi unda yo'li bor, imkoniyati bor deydigan savol tug'ilishi tabiiy. Ya'ni bu yerda mana 1 grammi 10 mingdan 5 bo'lagi ekan. Biz qo'l tarozlarida ko'pi bilan 1 grammni 100dan 1 bo'lagini tortalamiz xolos. Bu yerda qarangki, necha marotaba kam dozada yozilgan. Shunday bo'lgandan keyin mana buni tayyorlashdan oldin biz shu ko'rsatilgan retseptdagi beriladigan kuchli ta'sir etuvchi yoki zaharli moddalardan oldindan ularni suyultirib qo'yishimiz kerak. Suyultirish deganda biz faqatgina shu suyuq moddalar bilan suyultirish ekan deydigan fikr kelmasin sizlarga. Suyultirish deganda shu quruq moddalarni ham quruq moddalar bilan aralashtirib, ularni ma'lum darajada suyultirib qo'yishni ko'zda tutishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun turli tuman ishlatiladigan indiferent moddalardan foydalanishimiz kerak. Avvalasi shu zaharlik ham kuchli ta'sir qiluvchi moddalar ustida yana bir ikki og'iz so'z u ham bo'ladigan bo'lsa, bu
ya'ni Venina ro'yxati, B Heroika ro'yxatiga kiruvchi moddalar. Bularni siz bilan o'z vaqtda gaplashganmiz. Bularga qo'yiladigan talablar nihoyat darajada qattiq. A ro'yxatiga kiruvchi, B ro'yxatiga kiruvchi moddalar, ayniqsa narkotiklarni hamma dorixonada ham saqlay berilmaydi. Saqlashga ruxsat ham yo'q. Buni ana shu bir rayon bo'ladigan bo'lsa, bir rayonimizda, shu tumanimizda bitta yirik katta dorixonagagina ruxsat etiladi. Ana o'sha dorixona A ro'yxatdagi ham narkotik ro'yxatga kiradigan moddalarni o'zida saqlaydi va bular shu dorini tayyorlab beradi. Bularga qo'yiladigan talab juda qattiq deb aytdik. Talab shundan iboratki, A ro'yxati narkotik modda saqlanadigan xonalar nihoyatda alohida bo'lish kerak. Har kimni kirib chiqilishiga ruxsat berilmaydi. Bu ro'yxatga kiruvchi moddalarni saqlaydigan xonaning eshigi temirdan bo'lish kerak, yasalgan bo'lish kerak. Agar eshigi yog'ochdan bo'ladigan bo'lsa, uni temir bilan qoplash kerak. Qalin tunkalar bilan qoplash kerak. Unga qova almashtirishlik uchun ma'lum teshikchalar bo'lish kerak. U derazalari ham sim qattiq simmaydigan, egilmaydigan temirlardan ishlangan bo'lish kerak. Mana shunaqangi sim to'rlar bo'lishi shart bo'ladi. Ana reshotka deymiz, ana shu narsalarga juda katta e'tibor qilish kerak bo'ladi. Albatta, signalizatsiya o'rnatilgan bo'ladi bu xonaga. Ko'rdingizmi? Bularga bo'lgan talab shundan iborat. Bu endi umumiy shu xonaga bo'lgan talab. Lekin shu bilan birga har ro'yxatdagi moddalarimiz ham narkotiklarimiz, bir ro'yxatdagi moddalarimiz bularni qulflanadigan metallik seyflarda saqlanadi. Ko'rdingizmi? Bu xonadan tashqari shu xonaga kiritilgan, mustahkam o'rnatilgan, barcha qonun qoidalarga to'liq javob beradigan holatda biz haligi seyflarimizni mustahkamlab qo'yishimiz kerak polga. Bularni hech kim siljita olmasligi kerak o'z joyidan. Xo'sh, bularni qulup kalitlari faqat shu dorixonadagi yoki mudirning yoki uning yordamchisini qo'lida bo'lish kerak. Yoki bo'lmasa, dorixonada maxsus buyruq bilan javobgar shaxs belgilanadi. Ana shu javobgar shaxsni qo'lida turadi bu kalitlar. Betga kirib chiqish yuqorida aytganimizdek boshqa chet o'rtoqlarga, hatto chet o'rtoqlarni bu vaqtda mana shu dorixona xizmatchilarini ham kiritamiz. Bular ham o'sha mas'ul odamning ruxsatsiz umuman birga bo'lmasdan turib yolg'iz o'zini kirib chiqishi cheklangan o'rtoqlar. Bunga juda qattiq e'tibor qilishimiz kerak. Keyin bu shkaflarimizda eshigini ochganingizda ichki tomonida ro'yxat bo'ladi. A ro'yxatiga kiruvchi moddalarning ro'yxati, B ro'yxatiga kiruvchi moddalarning ro'yxati. Ko'rdingizmi? Shu bilan birga haligi aytganimizdek, narkotik moddalar bo'lsa, ularning ro'yxati. Ro'yxati bilan birga shu moddalarni beriladigan bir marotabalik farmakopeya qo'mitasining tasdiq qilingan dozasi ko'rsatilgan bo'ladi. Bir martalik dozasi ham bir kecha kunduzdagi dozasi ko'rsatilgan bo'lishi shart. Bulardan shu narsa shu xulosa kelib chiqadiki, siz mana shu ro'yxatdagi misol uchun moddani qo'lingizga olayotgan ekansiz, albatta etiketkasi sizni o'zingizga qarab turgan bo'lishi kerak. Etiketkaga yana bir nazaringiz tushib turgan bo'lishi kerak. Etiketkani o'qib turgan bo'lishingiz kerak. Shu atropin sulfatni oldingizmi yoki boshqa dori qo'lingizga tushib qoldimi? Buni siz nazorat qilib turishingiz kerak.
Undan tashqari ana darhol shu yozuvni tegidagi dozaga e'tibor qilishingiz kerak. Bu doza ko'rsatilib yozilgan bo'lishi kerak. Juda aniq holatda yozilishi kerak. Ana mana shu talablarga javob bergandan keyin biz mana bu hozirgi ko'rib turgan doskadagi retseptingizni tayyorlashlik uchun nimadan boshlaymiz va nima bilan tamom qilamiz deydigan savolga javob beramiz. Haligi aytganimizdek mana bu atropin sulfatimiz ar ro'yxatiga kirar ekan, buni tortib olish imkoniyatimiz yo'q ekan. Shuning uchun biz bundan trituratsiya deydigan aralashmani, ya'ni suyultirishni tayyorlab olishimiz kerak bo'ladi. Trituratsiya. Ana trituratsiya. Ana shu trituratsiya bizni tayyorlamoqchi bo'lgan moddamizga oldindan tayyorlab qo'yilgan suyultirish deb tushunishimiz kerak. Hop, trituratsiyani tayyorlashlik uchun, ya'ni suyultirishni tayyorlashlik uchun davlat farmakopeyasi boshqa adabiyotlarda ham shu narsa yoziladiki, ko'pincha sut qanti ishlatiladi. Bundan tashqari davlat farmakopeyasida ham, boshqa adabiyotlarda ham sut qantidan tashqari indiferent bo'lgan, lekin ishlatish uchun meditsina nuqtai nazaridan ruxsat etilgan boshqa quruq parashoylar ham ishlatilishi mumkin. Endi ko'pincha sut qantini trituratsiyaga ishlatishimizdan bitta maqsadimiz u ham bo'lsa bu juda hamma tomonlama texnologik nuqtai nazardan ham ancha muncha bizga qulay. Buni qulaylik tomoni shundan iboratki, bu juda indiferent. Oz bo'lsa ham mayli shirinroq mazaga ega. Undan tashqari gigroskopik emas. O'ziga nam tortmaydi, namlanuvchi emas. Mana shu tomoni juda ham bizga qulay, juda qo'l keladigan joylaridan bittasi. Shu bilan birga yana bitta qiziq joyi shundan iboratki, mana shu doskadagi yozgan triturasiyamizni tayyorlash davrida, bundan keyin ham buni saqlash davrida bular qabatlanib qolmasligi uchun shu moddamizga, zaharli moddamizga o'zini zichligi tomonidan ham ancha yaqin bo'lgan parashokni biz tanlab olyapmiz. Mana bu sut qantimizni zichligi 1:152. Ana shu 1:152 ga teng bo'lgan juda ko'p zaharli moddalarimiz bor ekan. Shuni atrofi degan ekan. Shunga yaqin ekan. Ana o'shaning uchun haligi aytgan bir qancha afzallik tomonlarini hisobga olib, mana bu sut qantini trituratsiya tayyorlash uchun ishlatiladi. Trituratsiyani biz qanday qilib tayyorlaymiz va qanday nisbatda tayyorlash kerak, ham undan qanday qilib foydalanamiz. Odatda farmakopeyaning ko'rsatishiga ko'ra zaharli moddalardan trituratsiyalar birini nisbati 100 ga tayyorlanadi. Mana hozir siz bilan mana shu raqamni ham yozib qo'yay, chunki bizga ko'p kerak bo'lib turadi. Birini nisbati 100 ga. Mana betga oldiga A harfini yozib qo'ydim. Yana shu narsani qaytarmoqchimanki, demak, trituratsiya A ro'yxatiga kiradigan zaharli modda
uni nisbati nechiga teng ekan? 1 ni nisbati 100. Ya'ni buni ikkinchi qilib etganimizda qanday deb tushunishimiz kerak? Barobar belgisini ham qo'yib qo'yaveraylik bayli. 1 qo'shu 99. Ana 1 ni nisbati 100 ga deganda 1 qo'shu 99. Ya'ni ro'yxatidagi moddadan bir qism oladigan bo'lsak, 99 qism yordamchi qo'shimcha modda. Ya'ni bu yerda nima dedik? Saxari Saxari laktis sut qanti. Bir ro'yxatidan tayyorlaydiganimiz esa bir ro'yxati mana B'ni ham yozib qo'yaylik. Buning nisbati 1 ni 10 ga yoki bu barobar degan so'z 1 qo'shu 9. Ya'ni bir qism bir ro'yxatdagi moddadan jami 10 qism, ya'ni 10 gram biz trituratsiya tayyorlab qo'ydik. Bu degan so'z yana qaytaraman. 1 gram bir ro'yxatdagi modda bo'ladigan bo'lsa, 9 gram saxari laktis qo'shildi degan so'z. Shunday qilib, siz bilan biz mana ko'rib turibmizki, zaharli ham kuchli ta'sir qiluvchi moddalardan endi tortish imkoniyatiga ega bo'lgan holatga keltirib oldik. 100 barobar biz suyultirib qo'ydik hozir. Ko'rdingizmi? 1 grammi 10 niga biz 100 gram oldik hozir. 100 barobar suyultirib qo'ydik. Endi shundoq ekan, ishlatgan vaqtimizda, totib oladigan vaqtimizda nima qilishimiz kerak? 100 marotaba bizni retseptda ko'rsatilgan moddamizga nisbatan ko'proq olishimiz kerak ekan. Ko'rdingizmi? 100 marotaba ko'proq olishimiz kerak ekan. Bu degan so'z bizni retseptimizni tayyorlashdagi olinadigan toza moddani miqdorini endi o'zimizning qo'l tarozimizda bemalol tortib olish imkoniyatiga ega bo'ldik deydigan so'z. Mana shu retsept bo'yicha qarang, endi retseptga yana bir e'tibor beringa. Shu retseptimiz bo'yicha olishimiz kerak edi 5 dtsi milli atropin sulfatdan. 10 ta porashok uchun qancha olishimiz kerak edi? 5 mg olishimiz kerak edi. To'g'rimi? Demak, 10 ta porashokka 10 ga ko'paytirganimizda 5 dtsi millimiz 5 milli holatiga keldi. Ana retseptga yaxshilab e'tibor qiling, qarab turibsiz ana qarab turibsiz, ko'ring. Endi bu 10 ta porashok uchun bo'ldi. Lekin biz tozasidan olmayapmiz. Nimadan olyapmiz? Trituratsiyadan. Trituratsiya necha barobar suyultirilgandi? 100 barobar suyultirildi. Demak, 5 millini 10 niga endi trituratsiyadan qancha olar ekanmiz? Yarim gram olar ekanmiz. Mana yarim gramni ichida nechchi gram atropin sulfat bor? 5 milli 5 dtsi milligram atropin sulfatimiz bor. Ana shunday qilib biz xotirjam siz bilan tortib olish imkoniyatiga ega bo'ldik atropin sulfatni. Ko'rdingizmi? Xo'p, endi bu yerda bitta narsaga yana e'tiboringizni qaratmoqchiman. Mana shu retseptingizda ikkinchi modda, ya'ni bu qo'shimcha modda bo'lgan qand yozilgan, mana ko'rib turibsiz retseptingizda. Shu retseptdagi qand qancha yozilgan ekan? 0,25 yozilgan ekan. 10 ta porashok uchun qancha kerak bo'ladi? 2,5 gram kerak ekan. Endi
Şu resept bizge karenge. İlgeri sefer sizde reseptini yazış kaideleri üstüde malum bir fikir toplengen idi. O şey kaidelerge kure hazır karasayız, etibar kısayız. Bitti paraşogumuzge kançadan tartı verişimiz gerekendi. Hoş. Bitti paraşogumuzun ağırlığı 0.25 oladı. Nege? Çünkü undan artık, santiden artık boladigen miktarlarını kultarazı tartı bu miydi? Şunda bugün ne iki gün? Yendi ne maklouz yendi? Ben bu 5 desimillimiz ne mi buldu? Dediğin soval keledi. Bu 5 desimillimiz bana şu bizni beri yapken tartıladigen paraşogumuz miktarı içeri kirip gitti. Lekin 100 barabar aşken halde kirdi. Bu ne mi hesabıge? Aştı. Kant mı hesabıge? Bu adli kantımız mas, şeker kantımız. Lekin baribir şu haligi süt kantini hisobiga ochdi. Shuning uchun biz tayyorlab bergan retseptimizni qayta boshqa dorixonalardan oladigan bo'lsa bemor uni keyingi safar shuni qaytargan vaqtda boshqa bir fikrga kelib qolmasligi uchun bemor ham bir ma'lum bir miqdorga o'rganib qoladi. 0.25 emas, 0.2 dan tortib bersangiz keyingi safar u bemorda mayli endi qo'polroq qilib aytganda shubha tug'ilib qolishi mumkin. Ana shu narsa bo'lmasligi uchun biz mana bu yarim gram oldigu trituratsiyada ana shu yarim gram trituratsiyani tarkibida asosan nima bor edi? Qand bor edi. Ana shu qandni mana bu hisoblagan umumiy qandimizni miqdoridan chegirib tashlaymiz. Shunda 2 gram qand bo'ladi. Yarım gram trituratsiya bo'ladi. Hammasi bo'lib 2,5 gram bo'ldi bizda. 5 desimilli atrofinni hisobga olmaganimiz hisobida, chunki u siz bilan o'sha jadvalni ko'rganmiz, plus minusni orasida bemalol yotaveradi. Ko'rdingizmi? Shunday qilib umumiy miqdor 10 ta parashokka 2,5 gram bo'ldi. Har bir parashokni endi 0.25 dan 10 ta teng bo'lakka bo'lib tayyorlab beraveramiz. Tayyorlab berish qoidasi ilgarigi safar ko'rganimizdek siz bilan birga kam miqdorda yoziladigan bir-biridan farq qiladigan kuchli ta'sir qiluvchi zaharli moddalar bilan parashoylarni tayyorlashni umumiy qoidalari bo'yicha tayyorlanadi. Ya'ni mayli 2 og'izda bo'lsa ham, 2 og'iz bo'lsa ham shu narsani yana bir qaytarib o'tib ketaylik. Xo'sh, buning uchun oldin qandni solib olamiz qovonchamizga. Qandni maydalab olamizda. Stupkanmi, ya'ni qovonchamizni teshikchalarini bekitib olamiz. Bekitganimizdan keyin u qandimizni toza qog'ozga olib qo'yamiz. So'ng qovonchamizga o triturasyamızı solamız, solib üstüge inankigin bir iki bölekke bölgen halde kantını solib aralaştıramız. Ta bir xil halatke kevinge kadar. Ha? Onu siz bilesiz. Vaxt vaxtı minem elbette havançanın devarlarına yapışken paraşoylarını sekin aste slüde yordamı da pastga tushirib, yig'ib olish kerak bo'ladi. Ana shunday qilib, siz bilan biz A ham B ro'yxatiga kiradigan moddalar uchun bittagina bo'lsa ham shu retseptni ko'rib chiqdik. Qolgan moddalarimizga tegishli bo'ladigan retseptlar yoziladigan bo'lsa, xuddi mana shu hozirgi bergan retseptimiz misolida tayyorlayverasiz bemalol. Hech qanaqangi kami kuşsuz bir havatı bulup tayarlayıp urasılar. Hoş, şimdi keyingi sizni ihtiyoringizga havola qilinmoqchi bo'lgan retsept bu ekstraktlar bilan parashoklar tayyorlash. Hop, ekstraktlar bilan parashoklar tayyorlash deganda biz avvalasi ko'z oldimizga ekstraktlar nima? Qayerdan olinadi? O'zini xususiyatlari bo'yicha
qanaqangi modda ekan bular degan bir fikrni o'rtaga tashlab olishimiz kerak. Mana doskaga yozib qo'yilgan e'tibor qilsangiz bo'ladi. Ekstraktlarni lotin tilida ekstrakta deyiladi. Ya'ni ekstrakta. Ekstraktlar o'zini olinishiga ko'ra, ishlatilishiga ko'ra, quyuq suyuqliklariga ko'ra, ya'ni fizika uy xususiyatlariga ko'ra bo'linadi. Bo'linadi. Ekstrakta fluida, ya'ni suyuq ekstraktlar, ekstrakta spissa, ya'ni quyuq ekstraktlar hamda ekstraktlar quruqlari, sikka ekstrakta, sikka quruq ekstraktlar. Bulardan tashqari ayrim adabiyotlarda siz uchratib qolishingiz mumkin. Quyuqsimon ekstraktlar. Quyuqsimon ekstraktlar bu suyuq ekstraktlar bilan quyuq ekstraktlarning o'rtasidagi bo'lgan fizikaviy xususiyatli suyuqlik. Uni ekstrakta tenua deb yuritishadi. U hozirgi vaqtda juda kamdan-kam ishlatiladi. Xo'p, asosan biz mana shu hozirgi doskada ko'rib turgan 3 xil ekstraktlar ustida ishlaymiz ham gap yuritamiz. Xo'p, ekstraktlar nima? Ekstraktlar bu o'simliklardan o'simlikni ma'lum bir mahsulotlaridan olingan ajratmalar. Ekstraktlar odatda zavodlarda, farmatsevtika fabrikalarida olinadi. Buni olishlik uchun ma'lum o'simliklarni, albatta dorivor o'simliklar haqida har doim gap ketadi. Buni siz yaxshi tushunishingiz kerak. Shuning uchun bu so'zni juda qaytaravermaymiz. Shu dorivor o'simlikni kerakli qismi olinib, kerakli darajada maydalanib, uni o'ziga xos yo'llar bilan, ya'ni yoki perkalyatsiya usulida, yoki matseratsiya usulida, yoki bo'lmasam aralash usulida va hokazo bir qancha ekstraktlarni olish usullari, yo'llari, o'shanga kerakli bo'ladigan asbob, uskunalar borki, ular haqida batafsil siz boshqa bir fanimiz bor, galenika texnologiya zavodskogo proizvodstvo deyiladi. Ana o'shanda siz batafsil ma'lumotni olasiz. Ekstraktlarni olishda ishlatiladigan erituvchilarimiz bor. Juda ham endi erituvchilar so'zi juda ham to'g'ri kelmasa ham, har qalay shu ma'lum bir erituvchilar borki, u o'zidagi, ya'ni o'simlikni tarkibidagi ta'sir etuvchi moddalarni bizga eritib tashqariga chiqarib beradi. Ta'sir etuvchi moddalar o'simliklarda juda ham turli tuman. Bu haqda siz farmakognoziya fanidan batafsil mukammal ravishda ma'lumotga egasiz, shuning uchun ularni ustida men to'xtamayman. Erituvchilarga keladigan bo'lsak, erituvchilar bo'lishi mumkin spirt, erituvchi suv bo'lishi mumkin. Suvning spirtdagi aralashmasi mana bu juda ko'pincha ishlatiladi. Yordamchi erituvchilar sifatida ishlatilishi mumkin xloroform va ayrim organik erituvchilar. Bu ekstraktlar zavod yoki fabrikalarda olinib, ular juda yaxshi tahlillanib,
tozalangan holda bizni farmakopeyamizning talablariga yoki boshqa normativ texnik hujjatlarimizni talablariga to'liq javob beradigan holda qaysi nisbatda olinganliklari ko'rsatilib bizni dorixonamizga tayyor holatda keladi. Shu narsani eslatish kerakki, ekstraktlar ham barcha dorilar singari zavoddan yoki fabrikadan tayyorlab chiqarilgandan keyin ularni yorliqlari batafsil yozilgan bo'lishi kerak. Shu shtanglazmi, shishami mayli shularga joylangandan keyin yorlig'ida tayyorlangan zavodni to'liq manzilgohi, telefon nomerlari zaruriyat bo'lsa, tayyorlangan vaqti, keyin shu o'simlikni to'liq nomi, qaysi o'simlikdan olingan, ko'pincha o'simlikni qaysi qismidan olinganliklari ham ayrim holatlarda ko'rsatilishi mumkin. Undan tashqari, ro'yxatiga kiradigan bo'lsa, u ro'yxatiga kiradigan bo'lsa, uni ham demak albatta eslatib yozib qo'ygan bo'linishi kerak. Undan tashqari ekstraktlarimiz ni tarkibida ko'pincha bir ro'yxatiga kiruvchi dorivor moddalar ham saqlanishi mumkin. Ana shunday holatlarda yana qo'shimcha darajada bularni eslatmalari albatta bo'lishi shart. Ana shunday holatda ekstraktlarimizda ularni dozalari ham bir marotabalik ham bir kecha kunduzlik yuqori dozalari ko'rsatiladi. Endi mana shu ekstraktda hali atigi shu narsani men betga qo'shib ketamiz deb aytmadim. Ekstraktlarda ham kuchli ta'sir etuvchi moddalar, ro'yxatdagi moddalar bo'lib qolish ehtimoli bor. Bularni tortib olishda bir eslatib o'tganimizdek, albatta o'sha mas'ul odamni yordamida tortish kerak. Bundan tayyorlangan suyultirishlari bo'ladigan bo'lsa, hali aytganimizdek trituratsiyalar bo'ladigan bo'lsa, ular ham asosiy moddasi qayerda saqlangan bo'lsa, qayerda, qanday qilib saqlangan bo'lsa, xuddi o'sha asosiy moddasi saqlangan joyda, o'shanga bo'ladigan qo'yilgan talablarga javob beradigan holda saqlanishi shart. Tortib olish davrida albatta o'sha mas'ul shaxsni ishtirokida o'sha ko'zimidan ko'rib turish kerak. Iloji bo'lsa uni o'zi tortib berish kerak. Buni oladigan provizor texnolog shu tortilayotgan moddani nazorat qilib turish kerak. Ham nomini hamda tortib olinayotgan miqdorini. Buning uchun mana shunday zaharli ham kuchli ta'sir qiluvchi moddalarni tortishda ularga alohida tarozi toshlarini ham qo'yib qo'yiladi. Undan tashqari iloji boricha zaharli moddalar bilan ishlaydigan kichik bo'lsa ham joyni alohida qilib qo'yish kerak. Bo'yovchi moddalar bilan bo'lsa ham ishlaydigan joyni o'ziga yarasha kichiroq qilib, o'sha faqat parashyutlar tayyorlaydigan joydagina boshqa dorivor dori turlarini tayyorlaydigan joylardan mustasno holatda tayyorlash kerak bo'ladi. Bundan tashqari ana iloji boricha ularga imkoniyat yaratishga harakat qilish kerak. Har bir narsani vaj qilmasdan topolmadik, joyimiz kam, yetkaza olmaymiz deydigan narsalar ikkinchi darajali bo'lish kerakda. Ularni o'ziga xos bo'ladigan xovonchalarni bir eslatib o'tgandik, o'sha xovonchalarni ham alohida qilib qo'yishga harakat qilish kerak. Bu umumiy talablardir. Xo'sh, ana endi shu ekstraktlar bilan tayyorlanadigan dorilarimizni ustida gap yuritadigan bo'lsak, quruq ekstraktlar ko'pincha zavodlardan birining nisbati 2 ga tayyorlanib keladi. Ya'ni
bir kısım usumliden bir kısım ekstraktmaz. İki kısım ekstrakt geçe hap gelinir eken. Bu degen söz. Biz bir kısım usumliyini mahsulatını alıp şundan ekstraktını acıratı olamız da o acıratken ekstraktımızga süt kantı köpünce süt kantı koşup şunu iki kısım geçe kupaytırıp oramız. Yani bir kilogram usumli mahsulatı ogen bulsak bundan iki kilogram geçe nima qilar ekan bizga? Ekstraktni qurug'ini tayyorlab qo'yar ekanmiz. Suyuq ekstrakt ham ko'pincha birni birga yoki birni ikkiga tayyorlab qo'yiladi. Odatda bu ham endi ko'pincha baribir o'sha sharoitiga qarab, o'simlikni tarkibidagi yana qo'shimcha moddalarga qarab turib, quyuq ekstraktlarimiz ko'pincha birni nisbati 1. Hisobida olinadi. Ya'ni 1 gram agar bizda retsept bo'yicha o'simlik yozilgan bo'lsa, biz 1 gram ekstraktdan berish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Ana shunday qilib, ekstraktlarimiz ko'pincha 1 nisbati 1 yoki 1 nisbati 2 holatida tayyorlab berilar ekan. Quruq ekstraktlarimiz ham har qandoq yo'l bilan olinishidan qat'iy nazar qand bilan aralashtirib, undan triturasiyalar tayyorlab qo'yyapmiz. Baribir bular o'zini namlik tortish xususiyati bilan ajralib turadi. Bizni boshqa kristallik, organik yoki neorganik moddalarimizdan baribir farq qiladi. O'ziga turishi natijasida nam tortib oladi. Xuddi shuni singari ekstraktlarimizni qolganlari ham namlanuvchan, ya'ni o'ziga atrofdagi namlikni tortish xususiyatiga ega. Shuning uchun bularni joylagan idishlarimizni tepasi juda zich berkilgan bo'lib, shundan bundan tashqari yana parafinlangan bo'lishi kerak. Ya'ni suyuq parafin quyib qo'yiladiki, bu havoni namlikni o'tkazmasin. Ana shunday sharoitlar, qorong'i idishlarda saqlash, quruq joyda saqlashlar talab qilinadi. Mana bu umumiy ekstraktlarimizga bo'lgan talablar shulardan iborat. Endi retseptda biz bir ko'rib chiqaylikchi, mana shu 5-chi retseptni biz sizga havola qilaylik. Mana 5-chi retseptni sizga havola qiladigan bo'lsak, mana shu retseptimiz bo'yicha mana ekstrakt belladonna 15 milli ekan, natriy gidrokarbonat ham fenil salitsilatlarimiz 0.3 dan ekan, misofiat pulviz dentortalis dozis nomer 10. Demak 10 ta ana shunday parashutdan tayyorlab bering. Deydan keyin belgilang deb yozib qo'yilgan. Ana bu retseptga bir e'tibor qilingan. Retseptda ekstrakt belladonna deyilgan-u, lekin mana doskada ko'rib turganimizdek, qaysi birini berishimiz kerak? Fluidanimi, spissanimi, sikkanimi? Qaysi birini olishimiz kerak? Ana bu muammo. Buni faqatgina siz bilasiz. Texnolog biladi xolos. Boshqa o'rtalarimiz bunga e'tibor bermasliklari mumkin. Ham ularni ortiqcha darajada vazifasiga kirmaydi ham. Har qanday boshqa mutaxassis bo'lganda ham. Mana ko'rdingizmi? Har bir mavzuyimizda, har bir darsimizda sizni o'zingizga juda nihoyatda xos bo'lgan boshqa mutaxassislarimiz, shu o'zimizni provizorlarimiz, lekin ular uchun juda ham haligi xos bo'lmagan, ularni esida turmaydigan ayrim narsalar borki, o'shalarni har safar berib o'tamiz, shuni qayta-qayta gapirib ketamiz. Shularga qo'lingizdan kelguncha baraka topkurlar, qattiq e'tibor beringlar, ham esingizdan chiqarmanglar. Mana shunday holatda shu retseptimiz misolida shu narsani aytmoqchimanki, retseptda ko'rsatilmadimi? Biz mana shu o'rtada yozilgan ekstraktimizni, ya'ni ekstrakta spissa quyuq
ekstraktdan foydalanishimiz kerak. Doza shunga mo'ljallangan. Doza shunga mo'ljallangan. Ya'ni bu retseptdagi ekstraktda belladonna 15 milli deyilgan bo'lsa, mana shu 15 milli ekstraktimiz bu quyuq ekstraktdan shuncha tortib oling deyilgan. Hozirgina siz bilan gaplashganimizdek, mana shu ekstraktimiz 15 milli ekan, bu quyuqqa mo'ljallangan ekan. Endi bundan quruqdan foydalansak yoki suyuqdan foydalansak nima bo'ladi? Deydigan fikr albatta yana bir keladi-ku, so'zsiz. Biz hozir aytdik, endi quyuqdan olishimiz kerak dedik. Endi quruqdan oladigan bo'lsa nima qilamiz? Yoki yo'masam suyuqdan oladigan bo'lsa nima qilamiz? Ana shuning ustida gap yuritish kerak bo'ladi hozir. Yana bir qaytaraman, o'rtoqlar. Agar quruq ekstraktimiz 1 ning nisbati 2 ga tayyorlab qo'yilgan bo'lsa, naboda quyuq ekstraktimiz bo'lmasa qo'limizda, shu quruq ekstraktdan quyug'ini o'rniga 2 barobar ko'proq olamiz. Ya'ni mana shu yerda har bir shu hozirgi retseptimizda ko'rib turgan doskadagi retseptingizda har bir parashok uchun ekstrakt belladonnaning qurug'idan 15 milli o'rniga 3 santigramdan olamiz. Ana shu narsa yodingizda bo'lishi kerak, chunki bu hafta biz triturasiyalarda ham siz bilan gaplashdik. Quruq ekstrakt bilan parashok tayyorlashda qanaqangi o'ziga xos yo'llar bor? Bormi yoki yo'qmi? Bu yerda shu narsani aytish kerakki, quruq ekstraktlar bilan parashoklar tayyorlash umumiy parashoklarni tayyorlash qoidasiga to'liq rioya qilgan holda bo'ladi. To'liq mos keladi. O'shaning uchun bu yerda hech narsadan qiynalmay umumiy qoidani hisobga olgan holatingizda xotirjam siz tayyorlayverasiz. Yana qaytaraman. Agar parashoklarni quruq ekstraktdan tayyorlaydigan bo'lsangiz, u holatda parashoklarni tayyorlashni umumiy qoidasi asosida quruq moddalar bilan qanday tayyorlansa, shunday holatda tayyorlanaveradi. Ikkinchi masala, quyuq ekstraktni o'zidan olishimiz kerak bo'lsa, qo'limizda bor, dorixonamizda mavjud, shundan biz parashok tayyorlab berishimiz kerak. Bu holda nima qilamiz? Avvalasi, quyuq ekstrakt o'zini konsistensiyasi, quyuq suyuqligiga ko'ra shu yangi olingan asalni eslatadi. Yangi olingan asalni eslatadi. Ana endi siz bu yog'ini o'zingiz topib olaverasiz. O'zi kam yozilgan bo'lsa retseptda 15 milli, 10 ta parashokka 15 sant yozilgan bo'lsa, cho'ziluvchan bo'lsa, buni qanday qilib endi biz kichik tarozida shu miqdorni tortib ola olamiz? Ana bu juda muammo. Bu juda katta muammo. Buni hozir kelamiz bu masalaga. Sag'al yo'lini osonlashtirish yo'li bor. Lekin shu aynan mana shu yozilgan ekstrakt bizni dorixonamizga onda sonda keladigan bo'lsa, kam uchraydigan retseptga kiradigan bo'lsa, unda nima qilishimiz kerak? Unda majburmiz shu quyuq ekstraktni o'zidan olishga majburmiz. Unda qanday qilib tortib olamiz? Buni tortib olish quyidagicha bo'ladi. Bizga keraklik ekstraktimiz 10 ta parashok uchun 15 santi ekan. Yana bir mana diqqatingizni mana shu retseptga qaratib qo'ymoqchiman. Demak, ekstrakt belladonna
Hop yazılgan 15 milli yana bir qaytaraman 15 milli yazılgan bo'lsa 10 ta parashokka 15 santi. Agar biron bir sabab bilan suyu ekstraktimiz birini ikkiga nisbatan tayyorlanib yuborilgan bo'lsa zavoddan unda 2 barobar ko'paladi. Bo'lmasa bo'ldi 15 santini tortib olish kerak. Buni tortish uchun nima qilamiz? Quyidagi ishni bajarish kerak bo'ladi o'rtalar. Filtr qog'ozidan kichikroq dumaloq shaklda ikkita bir yo'la bir xil qog'oz qirqib olamiz. Shu qog'ozning torasini ikki fallasiga qo'yamiz-da, yana baribir posangisini tekshirib ko'ramiz. Tekshirib ko'rib, to'g'ri bo'lgandan keyin toshni qo'yib, juda ehtiyotlik bilan shpatel yordamida, ya'ni shu ekstraktimizni, quyu ekstraktimizni olish uchun moslangan yoki plastmassa yoki bo'lmasam zanglamaydigan po'lat, temirdan ishlangan shpatel orqali sekin asta shu 15 santini tortib olishga harakat qilamiz. Juda ham ehtiyotlik bilan. Sizga eslatib o'tdim buni quyuq suyuqligi qanaqa bo'lishligini. Boring, quyuq haligi shinnini hisobga olsangiz ham bo'ladi. Ko'rasizki, cho'ziluvchan. Juda ham tortish qiyin. Shundoq bo'lgandan keyin 15 santini to'g'ri qog'ozga tortib olgandan keyin uni olamizda havoncha dastasini bosh qismiga yopishtiramiz. Havoncha dastasiga yopishtirganimizdan keyin filtr qog'ozimizni orqa tomonidan 1-2 tomchi erituvchi tomizamiz. Qanday erituvchi tomizish kerak? Spirtmi yoki suvmi? Agar shu ekstraktni olish davrida erituvchi sifatida spirt ishlatilgan bo'lsa, spirt tomizish kerak. Agar suv ishlatilgan bo'lsa, suv tomizish kerak. Haligi erituvchini tomizganingizdan keyin qog'ozni bemalol osonlikcha olish imkoniyatingiz yaratiladi. Filtr qog'ozni osonlikcha olib tashlaysiz. Ekstrakt shunda nima bo'lgan bo'ladi? Havonchani dastasiga yopishgan holatda bo'ladi. Bundan oldin albatta biz bitta ishni bajarib olgan bo'lishimiz shart. Bu qanday? Masalan, u ham bo'lsa, shu retseptimizni tarkibiga kiruvchi natriy gidrokarbonat bilan fenil salitsilatni ikkovini oldin qovonchada aralashtirib olamiz. Qovonchada aralashtirib olgan shu aralashmamizni ustiga endi tortib olgan ekstraktimizni qovoncha dastasi bilan birgalikda sekin shu parashokka olib kelib qo'shamiz. Sekin asta endi shu qovonchamiz tarkibidagi bo'lgan moddalarni bir-biri bilan aralashtirib boramiz. Zaruriyat bo'lsa suvda yordamida qovonchaga devoriga yopishgan yoki bo'lmasam qovoncha dastasiga yopishgan parashoylarimizni aralashmani sekin asta tushiramiz. Tushiramizda bir necha marotaba yaxshilab bir xil massa hosil bo'lguncha aralashtiramiz. Bu yerda yana bitta bizni texnologik jarayonni nazorat qiladigan yaxshi bir sharoit shundan iboratki, ekstraktlar odatda rangli bo'ladi. Chunki o'simlikdan olinganda. O'simlikdan olingan barcha ekstraktlarimiz rangli, ko'pincha qo'ng'ir, och qo'ng'ir rangli. O'shaning uchun bizni parashogimiz bir xil rangli aralashma hosil qilgunga qadar chiroyli qilib
hammasini aralashtirib turamiz. Ana shunda bemalol biz sochiluvchan farmakopiyani talabiga javob beradigan parashok hosil qilamiz va kerakli miqdorda dozalarga bo'lib, bularni endi albatta yana biz siz bilan aytgan edik, bular o'ziga nam tortuvchi bo'lganligi uchun qanday qog'ozlarda o'rab berish kerak bo'ladi? Yo pergament, yoki bo'lmasam parafin yoki mumli qog'ozlarda o'rab berish kerak bo'ladi. Hali aytganimizdek, bu retseptimiz tez-tez kelib turadigan bo'lsa, bemorlarimizga kerak bo'lib turadigan bo'lsa, shifokorlarimiz ham shu dorixonamiz atrofidagi bemorlarga yozib berib turadigan bo'lsa, u holatda u ko'rdingiz hozirgi qiyinchilikni, ya'ni tortish jarayonini ko'rdingiz, quyuq ekstraktni. Uni osonlashtirish yo'lini bajarib qo'ygan bo'lamiz siz bilan. Bu nimadan iborat? Bu shundan iborat. Quyuq ekstraktdan quruq ekstraktni birni nisbati 2-ga qilib tayyorlab qo'yiladi. Qaytaraman. Quyuq ekstraktdan uning eritmasi, suyug'i 1:2 nisbatda tayyorlab qo'yiladi. Nima bilan tayyorlaymiz? Buni tayyorlashlik uchun spirt, glitserin suvlik aralashmadan tayyorlaymiz. Spirt, glitserin va suvlik aralashmadan tayyorlaymiz. Spirt, glitserin suvlik aralashmani tayyorlash bu quyidagi nisbatda bo'ladi. O'n qism spirt, 30 qism glitserin, 60 qism suv. Ana shu 3 moddani 3 xil bo'lgan miqdordagisi aralashmasiga spirt, glitserin, suvlik aralashma deb yuritiladi. Ana shu aralashma yordamida bizga kerakli bo'lgan miqdordagi quyuq ekstraktni tortib olamizda, shunga barobar miqdorda hozirgi tayyorlagan aralashmadan qo'shib tayyorlab qo'yamiz. Aralashma ni tortib bo'lgandan keyin tayyorlab bo'lganimizdan keyin bizning ishlatishimizga qulay bo'lsin uchun uni 0,1 gramini da necha tomchi borligini aniqlab qo'yishimiz zarur bo'ladi. Nima uchun zarur? Shuning uchunki biz endi bu tayyorlagan aralashmamizdan tortib olmaymizda, uni o'lchab olamiz, tomchilab olamiz. Ana o'shaning uchun biz buni ishimizni yengillashtirish maqsadida oldingi ishni bajaramiz. Shunday bo'lgandan keyin 0,1 gram ekstraktimiz necha tomchiga teng ekanligini oldindan biz tortib, belgilab, bilib qo'yishimiz zarur. Ana o'shandan keyin tayyorlab qo'yilgan ekstraktimizni eritmasini yorlig'iga yozib ham qo'yamiz. Ashi belladonna ekstraktini eritmasi 1:2 0,1 grami masalan misol uchun 0,1 grami 6 tomchiga teng deb yozib qo'yamiz. Ko'rdingizmi? Buni tortishda siz bilan bularning ustida ilgari bir to'xtab o'tganmiz. Yana suyuqlar, suyuq dorilar mavzuida to'xtalamiz. Buni tomchilarini belgilashlik uchun bizda ma'lum standart tomchi o'lchagich bor. U o'lchagichdan foydalanamiz. Undan tashqari ko'z tomchigichlari bor, pipetka. Shu pipetkalardan foydalanamizda 1 gramini yoki 1 millilitrini kerakli bizga zaruriyat bo'lgan o'sha suyuqlarga qarab turib bir necha marotaba tortib olamiz.
bir necha marotaba tortib olib, har tortganimizni tomchilab o'lchab ko'ramiz. De o'rtacha 1 grammimizda nechta tomchi borligini aniqlaymiz, undan keyin 0,1 grammi nechta tomchiga teng ekanligini yozib qo'yamiz. Nima uchun 0,1 grammi? 1 grammini o'zini yozsa bo'lmaydimi? Bo'ladi, bo'ladi. Lekin 0,1 gram deyishimizga sabab shuki, mana siz hozirgi retseptda ko'rib turganingizdek, mana retsept ko'rib turibsiz. Retseptda ko'rib turganingizdek, hammasi bo'lib 15 mg yozilgan bu retsept bo'yicha.